Malika, Imron akalarimizni oppoq kiyimlarimizni tayyorlab ber, ko'chaga aylanib kelamiz. Bir ota bola mazza qilib o'ynab kelaylik. Oppoq kiyimlarni yana o'tgan safargidek qop-qora qilib kelarkansizlar. Anxiety, keep on trying me. I feel it quietly, trying to silence me. Amana o'tgan safar qop-qora qilib kelsak ham oppoq qilib chiroyli qilib qo'yibsan-ku. Qanaqa qilib bunaqa yengidek qilib oppoq qilib qo'yding? Buni siri oddiy. Menda Brand Free'ning juda chistitili bor. U kiyimdagi eng qiyin dog'larni ham juda oson ketkazadi. Shunaqa eski, sarg'ayib ketgan dog'larni ham Brand Free bilan juda oson ketkazaman. Dog'li kirlarni ustiga juda chistitildan sepamiz va qaynoq suv quyamiz. Reaksiyaga kirib ko'pirib ketadi. Yo'riqnomada ko'rsatilgandek qilsangiz natija sizni juda ham quvontiradi. Ko'rib turganingizdek sariq dog'lardan asar ham qolmadi. Eng hamyonbop lekin 100% natijaga ega juda chistitil deb bemalol ayta olaman. Bolajon oq oyoq kiyimi deyarli har kun kir bo'ladi. Biz esa uni osonlikcha tozalash yo'lini bilamiz. Achistitildan sepamiz va natijani o'zingiz ko'rsangiz bo'ladi. Albatta yo'riqnomasini o'qib, shu tartibda qilish tavsiya beriladi. Kleyli oyoq kiyimlarni esa sal sovigan suvga yarim soatga qoldiramiz. Kirlari o'zi chiqib keladi. Natija esa kutganimdan ham a'lo darajada.